Bizani retinolimizni yozda ham, bahorda ham bemalol ishlatamiz. Shunda bu ham po'st tashlatmaydimi? Yo'q, bu ham po'st tashlamaydi. Даже mana шрам lar, даже tug'ma шрам lar ketyapti. Yo'q, mana shunda. Mana shu bizani на вес золота. Tilla bilan baravar mana shu. Buni effektini Кстати, qanchada mana buni ichida ko'radi? tillasi ham bor, натуральный tilla bor. Mana buni ichida. Ha, натуральный tilla bor. И teriga surtgan paytda yoshartiradi, oqartiradi, redермализация beradida va tilla накапливаться qiladi. O'zbekchasi? Tilla yig'ilib boraveradi. Tillani частичка lari terini tagiga tushib, o'sha yerda yig'ilib boraveradi. O'shaning uchun buni, masalan, bir oy ishlatsangiz, yana 2 oy ishlab beradi. Xuddi siz yana surtgandek bo'lasiz. Bunga patsientlarimiz Shunda kelib hozir mana bu bitta idishingizni o'zi 3 oyga Voy, yetsa, bemalol. demak 6 oylik effektni ko'radi. Bu yerda 3 oyga ham, 4 oyga ham Yetadi, yetadi. примерно. Bitta olsa bir yilga yosharib Yetadi. yuradi. И не только yuzga, badanga hozir.